Qirg'oq bo'yida biz o'tiribmiz. Baliqchilarimiz ketma-ketlik bilan zog'ora baliqlari, har xil turdagi baliqlarni ovlash bilan ovora. Mening yonimda Aliyev Valisher aka, mutaxassis, professional, bir nechta musobaqalarda qatnashgan. Valisher aka, hormang yerda. Assalomu alaykum. Alisher aka, nima bugun tayyorlab keldingiz? Aynan o'sha men boshlamoqchi bo'lgan baliqchilarimiz, muxlislarimiz bor. Endi hozir ko'pchilik mana shunaqa qarmoqqa tiydir qarmoq o'tgan, fider qarmoqqa o'tgan. Bu fider qarmoq o'rta professional hisoblanadi. O'shanga montajlar bir nechta turi bor, ko'p, juda ko'p montaj. Turlari ko'p, a? Turlari juda ko'p. Fider montaj. O'shanga hozir eng oddiy, eng necha metr bu? Uzunligi 390. O, 4 metrga yaqin ekan. 4 metrga yaqin, 390. Otilganda ham uzoqqa ham otiladi. Otadi. Ham mana bu feeder qarmoqda test yozilgan bo'ladi bu yerda. Ha, testi qanday? Testi endi bu qarmoq 150 gram test. O. U nima degani? 150 gramgacha. Aha. Xorak, ya'ni toshlarni qo'ysa bo'ladi. Ya, toshlarni qo'ysa bo'ladi. Xorakdonni qo'ysa bo'ladi. Xorakdonning og'irligi ham har xil bo'ladi. Buni ko'ramiz. Bu necha bu? Bu 40 gram. Ha, 40 gram, ha? 40 gram. Endi yana xorak qo'shiladi. Xorak qo'shiladi. Shu bilan 80 yo 100 gram bo'ladi. 100 gramdan kam bo'ladi, bir 60-70 gram bo'ladi. Endi xorakka qarab, endi har xil og'ir bor, yengil xoraklar bor. Taxmini 80 gram, 90 gram bo'ladi. Demak, mana shu fiderga bemalol mana shunaqa xorakdon qo'ysa bo'ladi. Testga mo'ljallang. Testga mo'ljallang. O'shanga testga e'tibor berish kerak. Test yozilgan bo'ladi fiderda. Agar testga e'tibor bermaydigan bo'lsak, deylik, bu 150 gramdan 200 gram qo'yib osh qo'yib yuborsa nima bo'ladi? Qarmoq sinadi. Boshqa nima bo'ladi? Ha, buni bilib qo'yish kerak. Hozir men eng oddiy, eng qulay montaji usulini ko'rsataman. Usulini ko'rsataman. Juda ham yaxshi. Qani bugun Valisher akadan bir ajoyib bir darslikni bilib olamiz. Bu esa doim darslik kerak bo'ladi aziz muxlislar. Baliq ovga chiqqan paytingizda doim yodda tuting, mutaxassislarimiz kerakli usulni ko'rsatadi. Chunki yovvoyi tabiat qo'yniga chiqqaningizda, umuman yoki baliq xo'jaligiga chiqqaningizda, yoki musobaqada qatnashganingizda mana shu usulni ishlatsangiz, o'ylamayki, sizga as qotadi. Mana asosiy leskamiz. Necha leskamiz? 03. Ha, 3 leska. 3 leska. 03. Asosiy leska. Xo'sh. Xorakdon. Xorakdon bor. Bu kerak, xorakdon kerak bo'ladi. Bu podochni leska. 0.20. 0.20. Demak, 2 li. 2 li. Leska. Так. Demak, uzunligini taxminan 30-40 sm kesib olamiz. 30-40 sm. 30-40 sm kesib olamiz. Endi mana bu ipimizda tugun qilamiz. Tugun qilamiz. Tugun qilib, halqacha hosil qilinadi, menimcha adashmasam. Hozir ko'ramiz. Oldinda bittalik tugun qilamiz. Qo'llatamiz ozgina. Leska kuymaslik uchun. Doim mutaxassislarimiz eslatib o'tadi, chunki leska kuyish kerak emas. Ortiqcha qismini kesamiz. Juda yaxshi. Bitta yetadimi? Bitta yetadi, chunki bu faqat xo'ragingizni ushlab turadi. Ha, xo'ragi. Xo'ragi ushlab turadi. O'shanga hech qanaqa kuch berilmaydi bu. Ha, bo'ldi, tushunaman. Agar zog'ora balqi bo'lganda 2 marta yoki 3 marta bo'ladi. Endi qarmoq aniq ilmoqni olamiz. Mana ilmoqimiz. Ilmoq xo'rakdan yo kichkinaroq bo'lish kerak, yo bir xil bo'lish kerak. Chunki baliq yutganda xo'rak pasta bo'ladi. Vovs deyishadi, pasta bo'ladi xo'rak. Tortganda xo'rakdan
Sal yo kamro bo'lish kerak, yo bir xil bo'lish kerak razmeri. Demak, agar kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa, agar xo'ragimiz, ilmog'imiz katta bo'lib qolsa, balki uchishi mumkin. Tiqilish mumkin. Yutayotganda tiqilish mumkin. Ilmoq. Xo'sh. Oldik. Halqachadan. Hozir tugunsiz tugun degan narsa qanaqa bo'ladi ko'rsatamiz. Mana bu ilmoqda, mana bu yerda qayilgan joyi bor. O'tkiroq bo'lishi mumkin mana bu yerda. Mana bu joy, mana bu joy. Ha, ulangan joy, ya, ayni qayiltirib halqachamiz ichida. Da, o'shanga, oddiy ip olamiz, oddiy ip. Baliq tortganda ham mana shu joyda tugun kesilishi mumkin. Ha, o'tkir joyda. O'tkir joy. O'tkir joy bo'lishi mumkin. Baliqni qo'ldan boy berishimiz mumkin. Juda ham to'g'ri. Oddiy ip bilan bir 15-20 marta aylantirib qo'yamiz. Qo'yamiz. Demak, bu ip yordam beradi, aynan kesilmasin. Yordam beradi, kesilmasin. Juda yaxshi. Men har doim shunaqa qilaman. Har doim. Har doim. Har bir ilmoqni. Da. Endi mana shu bizani ipimizni, leskamizni boylangan pastda tugunча bilan, tugun halqacha hosil bo'lgan. Sizga qaraydigan tarafdan bizamiz. Quloqchaga. Ya'ni o'sha halqachadan. Tortamiz. Mana shunaqa. Bu halqachamiz. Bu halqacha. Mana shu halqacha mana bu yerda ozgina 1-2 sm pastroq bo'lishi kerak. Mana. Bo'ldi, shunda. Tushunarli. Kirgizdik. Endi burashga boshlaymiz. Buraymiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 marta yetadi. 8 marta i shikara tomondan, ya'ni o'sha tomondan leskani kirgizamiz. Ya'ni o'sha ilmoqni halqachasidan o'tkazamiz. O'tkazamiz. Bu yerda bog'lash ham kerak emas, faqat aylantirib kirgizib o'tib qo'yish kerak ekan. Juda ham oson. Qo'llatamiz albatta. Namlatib. Namlatib. Hop. Jamollab yaxshilab tortamiz. И tekshirish shart. Mana, mana shunda. Chunki bir paytlar leskada nimadir bo'lishi mumkin. Tekshirdingiz. Defekt bo'lishi mumkin, singan bo'lishi mumkin yoki uzilib ketishi mumkin. Mana. Baquvvat. Baquvvat. Ishonch hosil qildi. Chunki mana bu yerda ipimiz ip oddiy ip bo'lgan. Aynan o'sha o'tkir joyiga tegmayapti. Tugunni tugunsiz tugun deyiladi. Tugunsiz tugun. Tugunsiz tugun. Demak, uzlovoy uzil. Demak, ruscha shunaqa, tugunsiz tugundan mana montaj qilyaptilar. Juda ham yaxshi. Bu endi xalqacha. Bunga menimcha xo'ra kelsa kerak. Xo'ra kelamiz. Mana mana shunaqa pavodok. Qoldi. Endi keyingi. Keyingi etapimiz qanday? Bosqichimiz qanday? Bitta aylanma olamiz. Aylangichcha. Aylangich. Qazib uzunligi o'zingiz xohishingiz. Necha santimetr bo'lgani yaxshi? Siz necha santimetr qilasiz? Yo, endi men 20 santimetr qilaman, 40 santimetr vaziyatga qarab. Vaziyatga qarab. Vaziyatga. Daryo oqimlarga qarab. Daryo oqim. Bunaqa qilasiz, bunaqa shu. Tegida o'tlar bo'lishi mumkin. Shunga taxmini bir 30 santimetr, 25 santimetr. O'lchab olib. O'lchab olib. Oddiy tugun bo'ylaymiz. 1 2 3 ozgina ushlab turaman. Ushlab turaman. 4 5 6 7 menimcha bo'ladi. Bo'ladi. Uchini o'sha xalqachadan o'tkazamiz-a, tegidagi. O'tkazdik, ozgina tortamiz. Ozgina tortamiz. Tortamiz. Mana 8 ga o'xshagan narsa chiqib hosil bo'ladi, a? Bo'ldi, bo'ldi, tortmang. Endi uchini bu yerga kirgizamiz. Yana xalqachadan. Yana u tomondan. Tortamiz. Sekin, sekin, sekin ozgina tortib, ya'ni namlab olamiz. Namlaymiz. Chunki kuyish hosil bo'ldi. Kuyish hosil bor. Sekin tortamiz. Bu o'ta mustahkammi endi? Mustahkam.
Albatta tekshiramiz. Baquvat. Baquvat. Uchini kesamiz 1-2-3 mm qoldirib. Nega? Chunki baliq tortganda siljitish mumkin. Azgina siljib ketib qoladi. O'shanga chiqib ketib qolishi ishyapmi? Da, tugun yo'q qoladi. To'g'ri, 5 kilo, 6 kilo, 10 kiloli baliq bunday tortishda albatta siljishi mumkin. Otajon olib tashladik. Mana bu tasmacham tayyor. Demak, mana ko'rdingiz, qiyin joyi yo'q. Xo'rakdan qanaqa qilamiz? Endi asosiy leskamizni olamiz. Uchli leskamiz. Uchli leskamiz. Aylangichda o'tkazamiz. Halqachasidan. Halqachasidan o'tkazamiz. Juda yaxshi. Endi o'tkazdik. Mana inline degan montaj, inline degan montaj. Karmushkangiz. Qara xo'rakdonimiz. Xo'rakdonimiz bemalol siljiydi. Siljiydi. Siljib sirpanib yuradi. Sirpanib yuradi. Juda zo'r. Endi. Endi. Energiyadan o'tkazamiz. O'tkazamiz. Yana o'shandan mana shu bo'ylangan anaqadan. Xuddi shunaqa tugun qilamiz. Barmoqni o'tkazib, aylantiramiz. 1 2 3 4 5 6 7. Uchini halqachadan o'tkazamiz. Halqachadan o'tkazamiz. Hosil bo'lgan halqachadan o'tkazib, azgina tortib, azgina tortib, qattiqroq tortdim. Eng tepadagi 8 ga o'xshagan quloqcha bo'ladi. O'shandan uchini yana o'zidan o'tkazamiz. O'zidan o'tkazamiz. Bu kafolatki yana ham mustahkam bo'ladi, ya'ni bog'lagan joyingiz. Mana montajimiz tayyor. Tayyor. Mana bu bo'ylangandan keyin, tekshirish shart. O'g'li baquvat. Baquvat. Mana baliq tortsa, 5 kilomi, 8 kilomi qaytdi nazar. Baliq tortsa, uzilmaydi. Xabar ham berib turar ekan qarmoqchiga. Xabar ham berib turadi, ham fider yumshoq bo'ladi. Sezuvchi ham. Anaqa pружина funksiyasini bajaradi. Amortizatsiya, ya'ni. Amortizatsiya. Baliq tortsa, tortsa ham amortizatsiya bo'lib, mana bu yerda kuch kamroq bo'ladi. Chunki tepada amortizatsiya bor. Bor. O'sha, ya'ni qarshilik yo'q. Ya'ni bu inline degan shu ekanda. Inline shu. Qarmog'iga qarab, tepasiga tortganda o'sha paytda siltalash kerak. Siltalash kerak. Shart. Siltagan paytda ilm, ya'ni labiga ilinib qoladi. Labiga, lekin kuchli emas. Bir xil ko'taradi, labini yirtadi, ana qiladi. Ha, nomiga. Sekin ko'tarib, nomiga bitta siltalasa bo'ldi. Bo'ldi. Uje ilinadi. Chunki ilmoni o'zi o'tkir. To'g'rimi? Ilmoni o'zi o'tkir. Endi bo'ldi. Montajimiz tayyor. Oddiy koreys juxorini o'rnatamiz. O'rnatamiz. Endi ilmoq bilan ilmoq bor mana bu halqachadan. Halqachadan. Halqachani ilib olamiz. İlib olamiz. Mana shunaqa bo'ladi. Sekin, sekin joylashtiramiz. Qoragimizni ko'taramiz tepaga. Ko'targandan keyin mana bu yerda quloqcha paydo bo'lib qolishi kerak. Paydo bo'lib qolishi kerak quloqcha. Va mana. Ko'rdik. Ya'ni halqacha. Halqacha. Endi o'sha halqachaga z to'xtatgich. To'xtatgich. O'rnatamiz. Ya'ni chiqib ketmaslik uchun. Chiqib ketmaslik uchun. To'xtatgichni qo'yamiz. Endi har xil to'xtatgichlar bo'ladi. Bu to'xtatgich o'zim qildim. O'zingiz. O'zim qildim. Endi magazin do'konlarimizda o'zingiz kashf qilibsiz-da. Har xil to'xtatgichlar bor. Bu mustahkamroqmi deyman. Mana chiqarib o'tkazib. Chiqarib o'tkazib, azgina tortib olib, pastga tushiramiz. Mana
Tayyor. Tayyor. Bemalol yotadi. Baliq kelganda ilmo umumiy ilmo telmaydi boshida. Bemalol yutadi. Bemalol yutadi. Ilmo ketidan kirib ilinadi balıkka. Ana shu paytda siltalash kerak. Xo'rak donimizga xo'rakni joylashtiramiz. Bitta qo'lda to'ldiriladi. Endi ikkita qo'lda kerak emas. Tegidan ushlab, tegidan ushlab. Katta barmoq bilan to'ldiraverasiz mana bu yerda. Ya'ni bu mana to'ldiraman bitta qo'lda. To'ldiriladi. Qancha o'sha presslasangiz xo'rak donda o'sha xo'rak turadi. Mana shu inline Lekin menga yoqdi, ayna sirpaluvchi chiziq ustidagi inlay. Ham mana bu volos montaji ko'proq ishlaydi, ko'proq ishlaydi. Ilmoqqa ham qo'ysa bo'ladi. Ilmoqqa ham qo'ysa bo'ladi, lekin mana shu volos montaji juda yaxshi. Ya'ni soch tolasi deyiladi, ayna soch tolasiga bu yerda kariz jo'xori va jaydari jo'xori o'rnatdilar. Baliq birinchi bo'lib aynan xo'rakka hamla qiladi, hamla qilayotgan paytda ko'pincha zo'q urib olib, baliq pilisovskiga o'xshagan, o'xshab tortadi. Demak, og'ziga agar temir sezib qolsa, pulib yuborishi mumkin. Birinchi bo'lib jo'xorib kelsa, demak, u qo'rqmasdan olishi mumkin, ham tortayotgan paytda bu yerda hech qanday qarshiligi ham bo'lmas ekan mana. Bemalol sirpalib ketaveradi. Shunaqa montaj. Juda zo'r. Menga yoqdi. Oddiy va qulay. Ham qulay, ham ish beradigan, ish beradigan montaj. Bu daryolarda ham ishlatasizmi? Bu daryoda ishlatamiz. Asosan daryolarda? Asosan biz filtr ishlatamiz daryoda. Tomoshabinlarimizga tushunarli bo'lishi mana shunday ajoyib usulni Valisher aka ko'rsatdilar. Rahmat sizga Valisher aka. Bu ajoyib darslik bo'ldi. O'ylamanki, siz baliq ovida ishlatasiz va ovingiz ham barordan keladi. Bo'lmasa biz vaqtni yo'qotmagan holatda baliq ovimizni davom ettiramiz. Hurmatli aziz muxlislar, bizni kuzatishda davom eting. Mana aziz muxlislar, navbat taomimizga yetib keldi. Bugun Asror aka oshpazlik qiladilar. Aynan o'zlari ovlagan zog'ora baliqlari bor. Bugun qanday taom tayyorlaysiz zog'ora baliqdan? Ibrohim aka, baliqni oldindan tozalab, chiroyli qilib qo'ydik. Bugun baliqni qovuramiz. Har doimgidek. Nima qo'shamiz? Aynan o'sha zog'ora baliqimizga. Endi hozirgi kunda Ibrohim aka tuzdan boshqasi Menimcha to'g'ri. Faqat bilamiz Asror aka ko'p baliq ovi ko'rsatuvlarida aynan o'sha taomlarni har xil usullarda tayyorlab bergan. Biz guvohi bo'lganmiz, ham mazali, ham shirin bo'lgan. Aynan Valisher aka bilan birgalikda, to'g'rimi? Albatta. Taom tayyor bo'lgunga qadar siz bilan bir yaqindan suhbatlashaylik. Mana 2021-yil siz uchun qanday boshlandi va nimalarga erishdingiz, qayerlarda bo'ldingiz? Yovvoyi tabiat qo'ynida qanday baliqlarni ovladingiz? Umuman musobaqalarda. Bu yil 2021-yil Ibrohim aka ko'p joylarga chiqdik. Asosan Sirdaryoda suv havzasida bo'ldik. Asosan zog'ora baliq, asosan zog'ora va keyin oqsila baliq. Oqsila baliqni ko'proq sun'iy xo'rakda ovladik. Juda qiziqarli. Bu aytmoqchi bo'lganim zog'ora baliqqa misol uchun tashab qo'yib kutiladi. O'zgacha. O'zgacha. O'zgacha mehnati bor. Oqsila baliqda albatta mehnat qilish kerak. Albatta. Ko'p mehnat qilish kerak, otish kerak. Yo'q, qizib ketdi qozon. Qozonimiz qizdi, yog'ni qo'ysak bo'ladi. Qancha qo'yay? Aytib turing, ko'p qo'yib olmayman. Yog'ni ayamasdan qo'yavering, chunki baliqimiz yog'da yayrab pishgani ma'qul. Endi ovqatlarga kelganda albatta me'yorda bo'lish kerak, lekin baliqqa kelganda bemalol. Baliqqa kelganda yog'ni ayamaymiz. Yayrab pishsin, yog'ga hamma joyi yaxshilab pishadi shunda. Eng asosiy biz tabiat qo'ynida dam olyapmiz, madaniy hordiq chiqazyapmiz va bevosita Asror aka bizga bugun zog'ora baliqdan taom tayyorlab beradilar. Ibrohim aka, qizidimi? Yog'imiz qizdi, baliq qo'rib tursak. Mana shuni bir tashlasangiz. Mayli. Bismillah. Qani. Bismillahirrohmanirrohim. Ho, sakraymaydimi? Sizga yordam beraman. Men ham o'rganay.
balık pişirişini. Albatta, Asor aka har doim yonimda bo'lavermaydi. Bemalol mustaqil zog'ora balıklarını, yoki umuman ham har qanday balıkni yog'da pişirishni bilish kerak. Çünkü tabiat qo'yadi, agar siz oshpaz bo'lsangiz, och qolmaysiz. Dam oluvchilarga maslahatimiz, og'ir narsalarni tabiat qo'yniga ko'tarib kelamiz-yu, lekin yengilgina chiqindini, yengil chiqindini tozalab ketmaymiz. Xitoyda bo'lganimda, balık ovida shu xitoyliklarni balık ovlayotganini ko'rib odam zavqlanadi. Odam zavqlanadi. Bizga o'xshab shuncha narsa ko'tarib kelmaydi. Bitta qarmoqmi? Bitta qarmoq. Bitta qarmoq, shu bitta o'zini shu orqaga iladigan sumkachasi. Bo'ldi. 5 litrli suvni ko'tarib boramizki, boyga yuqorida aytib o'tganingizdek, lekin shu 5 litrli idishni qaytarib keta olmaymiz, idishini o'zini. 100 gram, 200 gram idishni qaytarib keta olmaymiz, lekin yengilini ko'tarib olamiz. Albatta. Aytmoqchi bo'lganim, tabiat ta'siri bilan avaylash kerak. Baliq pishgunga qadar bizning lavhamiz bor. Aynan o'sha Asror akaning ovlagan jarayonlarini ko'rsatamiz. Aynan ilon bosh baliqni ovlagan, yirtqich baliqlarni ovlagan video tasmalarimiz bor. Arxivimizda bor. Juda ham ajoyib tarzda ovlagansiz. Va undan tashqari o'sha zog'ora baliqlarni ovlagan paytlaringiz. Hozirgi lavhamiz ana shu haqda. Aziz muxlislarimiz zerik qolmasligi uchun tomosha qiling. Marhamat. Aynan o'sha lavhalar siz. O, ilindi mi? Ha, ben füksiyonlarımızdan işler tutup. Ah, göz bulayım, fakat çıkaz bir yuvarmayın. Şunca harekatımız bir semark etkeni yok. Özingiz guvahı borganingizdek. Asrar Bek, Tunik Horagimiz bilan ilon balıkını avlashga harekat kıldı. Lekin biz hacmini bilmeyimiz o. Lekin mana natija bor. Mana İbrahim aka kelyapti. Ye, qoy, ye, qoy, qoy. Anchadan beri kutgan balığımız. Ancak kuraştı. Ancak kuraştı. Gelin. Oradan vermezsiniz. Ana. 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 Oh! Bana suni koraki oğlandı. Ya kaya. Bana. İbrahim Eke. Bana suni korakını neticesi. Olur. Elbette suni korakten faydalanış gereği suni korak. Hazır yoz iqlim sharoitida tabiiy xo'raklarga nisbatan issiq, aynib qolmasligi va shunga yarasha ajoyib mana xususiyatlari bor. Mana o'z natijasini ko'rsatdi. Mana hurmatli muxlislar ko'ring, sun'iy xo'rakda ilon balig'imiz ovlandi. Mana to'g'ri oson bo'lgani yo'q, ko'p harakatlar bilan albatta ko'p harakat qildik. Lekin buni juda ham o'ziga yarasha gashti bor. O'zi o'sha urganda baliq tushganda, chilaganda ayniqsa nima deydi, adrenalin. Kayfiyatimizni ham ko'tardi. Kayfiyatimizni ham ko'tardi. Mana aziz muxlislar, sun'iy xo'rak bilan, aynan sun'iy baliq bilan ilon baliqni ovlashga muvaffaq bo'ldik. Eng asosiysi biz natijaga erishdik. Tomoshabinlarimiz, havaskor baliqchilarimiz ko'rsin. Ko'rinishi ham mana terilarini ham mana ilon terisiga o'xshab ketadi. İlon balığı haqiqiy. İbrahim aka, suhbat bilan voru balığımız tayyor bo'lib qoldi. Ye, tayyor bo'ldimi? Mas'uliyatli ishni o'zingizga topshiramiz, qani. Oho. Tillarang bo'libdi-ku bu, tillarang. Oho. Maromiga yetibdi pishib, ha? Albatta. İşte xochilik bo'ldi. Mana tushligimizga ham balık bor. Mana shunaqa tabiat qo'ynida mana balık ovida ham balık ovlaysiz, ham tushlik ham qila olasiz. Qarasam Rayhon o'sib turgan ekan. Ha, Rayhon ham keldim. Mazali bo'ladi, mazasi ham o'zgacha bo'ldi Rayhonning. Ketib ketamiz. Voh. Yana bittani solamiz bo'ldi mancha. Demak, tushlik ham borgan sari yaqinlashib bormoqda. Qarmoqlarimiz ungacha jim. Deyarli tayyor bo'ldi. Mana Rayhon qalampir, kimdir qalampir yoqtiradi, kimdir qalampir, albatta kimdir hozir tapga qarab, tapga qarab, kimdir achiq yoqtiradi, kimdir chuchuk yoqtiradi. Endi balig'imiz juda tayyor bo'ldi, marhamat. Juda ham mana ko'rinishi ham ajoyib. Zog'ora baliqdan Asror aka taom tayyorlab berdilar. Mana taom ham tayyor bo'ldi. Albatta baliq ovimiz, qarmoqlarimiz jim turibdi, lekin baliq ov ko'rsatuv hali tugagani yo'q. Chunki qirg'oq bo'yida baliqchilarimiz qarmoqlarini qo'yib qo'yganlar. Agar zog'ora yoki amur baliq ovlanib qoladigan bo'lsa, sizning e'tiboringizga havol etamiz. Ungacha esa bizga yoqimli ishtaha tilang. Keling, agar vaqtingiz bo'lsa. Biz esa tushlik qilib olamiz.
İbrahim aka, batsak. Hop. Hozir. O. Şoka gel balığımız. Hop. Ana. Ana netice. Ey yaşayın. Öylege maksadımızda giriştik. Bana. Keçke. Oğumuz. Oh o. Ana. Bu. Zora mı yok? Yok. Tovon balığı. Tovon balığı. Aziz muhlisler bana keçke tovon. Tovon balığına ulaşırken muvaffak buldu Valişer eke. Aynen o şey. Inline montajı da. Bizge kursatken usulü de. Johor ege. Johor ege. Kariz Johor ege. Bana tovon balığına ulaşırken. Volus montajdı. Saçını tolasızdaki o şey. Johor edegi. Fakat karmuşka keçken ara oldu. Amaştırdı. Oraya dönemde. Lekin yeri hacimde tovon balık mrakottasını görmeyen eken ben. Hakikaten hem katta. Balıkların hem hücumlukta yine geminim çoğu şey. Oksala balık mı? Hani. Bana keçki tovon cüdeyem yakışı ov buldu. Ve en yeri hacimdeki tovon balığına ovlaşken muvaffak bulduk aziz muhlisler. Uzingiz korup guvahı buldu ingiz. Karşıyla hem kursattı. Ve vakti de o şey tortu buldu ingiz. Eğer tortma geldiğinizde iliniş bulmaz. Doğru mu? Lekin tortdim sekin ro. Çünkü qattim tortsangiz labini to'rada qochadi bola. Albatta shikast yetishi mumkin yoki chiqib ketishi mumkin. Juda ham sho'x balig ekan, albatta qiynamaymiz. Qiynamaymiz. Aynan o'sha qopchamizga qo'yamiz. Aziz muxlislar, bugungi ovimiz juda ham ajoyib tarzda bo'lib o'tdi. Hozir Valisher aka yana harakat qiladilar qandaydir baliqni ovlashga. Ovingiz baroridan kelibdi, sizni tabriklaymiz. Rahmat. Mana biz baliq xo'jaligida o'tiribmiz. Aynan Burgalik qishlog'i, Angren quyilishida katta baliq xo'jaligida bugun Asrorbek baliq ovlayaptilar. Qolmang endi, bugun natijalar qanday? Salomat bo'ling. Ibrohim aka, o'zingiz charchamadingizmi? Yo'q, charchash yo'q. Chiqib turibdi, yomon emas. Katta baliq ushlashga muvaffaq bo'lmadik, albatta hozir niyatimiz bor. Hozir mana Kariz Johoristan Rivitlerden istedim, onda rivit ayıla bakanıydım. Hildi, o yüzden. İçige şu vitaminlerini koşup, nasip taşıdık. Yine de keçke yakın, şu katta barıqla faallaşırdık. Nümeler var, şenge kara payla oturur musunuz bana? Hoda kalıp eşit kalır. Bana erti tongdan keldiler, bugünkü neticeler kandayı buldu. Erti tongdan yakışı buldu, İbrahim. Boya tana oğlu kıldıyız, o ara bağlı. Kuyaş çıkışıydı. Yaxshi bo'ldi jarayon, o jarayoni faol baliqlar, juda faol. 15 minut, 10 minut oralig'i tushishi. Mana oyna jahon orqali muxlislarimiz tomosha qilib o'tirishibdi xonadonlarida. Mutaxassislarimiz qanday baliq ovlayapti va ularning usullari qanday? Aynan feeder usulida qanday qilib ovlasa bo'ladi, qanday qilib o'rgansa bo'ladi? Bir maslahatlar bersangiz. Endi feeder usuli degani ko'pchilik qiyin deb o'ylaydi. Feeder qarmog'i qiyin. Umuman uni otish jarayoni bilan ishlash jarayoni qiyin deb o'ylaydi. Yo'q, men bu gapga qo'shilmagan bo'lardim. Chunki feeder qarmog'i shu sport baliq ov sporti sohasidagi eng faol, eng yaxshi qarmoqlardan bittasi. Umuman baliq tushganda sezishi baliqni. O'sha ana aynan uchidagi sezuvchanligi oshadi. Albatta. Muxlislar, shu bilan sizlar bilan xayrlashib qolaman. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, tabiatimizni asrab avaylang. Men esa qarmog'imda albatta pokakli usulda baliq ovlashda davom etaman. Chunki vaqtimiz ham chegaralangan. Sizlar bilan xayrlashishga to'g'ri keladi. Xayr, salomat bo'ling.